O'zbekiston Ukrainaga 34 tonnali insonparvarlik yordamini jo'natdi. O'zbekiston 8-aprel kuni Ukrainaning Kartaporti viloyatiga dori-darmon va oziq-ovqat mahsulotlaridan iborat 34 tonnali insonparvarlik yordamini jo'natdi. Viloyat rahbari Viktor Nikitaning so'zlariga ko'ra, O'zbekiston tomoni dori-darmon, yakka tartibda tibbiy yordam ko'rsatish qutilari, uzoq muddat saqlash uchun oziq-ovqat va boshqalar mahsulotlardan iborat gumanitar yordam topshirgan. Yuk samolyotda yetib keldi. Keyin Transkarpartiyaga yetkazildi. Gumanitar yordam zudlik bilan qaynoq nuqtalarga jo'natiladi, deyiladi xabarda. Shuningdek, viloyat rahbari O'zbekiston hukumatiga ko'rsatayotgan yordam uchun minnatdorlik bildirdi. Ishonchim komilki, bu aloqalar samarali hamkorlikni davom ettirishimizga imkon beradi, dedi u. Avvalroq O'zbekiston Afg'onistonga 63 ta vagondan insonparvarlik yordami jo'natgani haqida xabar berilgan edi.